Şefaat. İslamdan avval Araplar sanamlarını şefaat kılıcı, yani araga düşüp işini asan kılıcı deyip işangerler. Onların fikrice şefaat türlü yollar bilen, cümleden namaz okuş, dua kılış, aziz evliyalarga yol barış, sanamlarga kurbanlık kılış, nazır niyaz ateş ve şunga okşaş narsalar bilen bularken. Bu narsalarni o'rtaga qo'yib so'ragan kimsalarga Xudodan so'ralgan narsani yetkazar emish. Qur'on esa shafoat yolg'iz Allohning o'ziga xos deb e'lon qiladi. Zumar surasida shurhunday marhamat qiladi. Auzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Qul lillahi shafa'atu jami'an lahu mulku s-samawati wal ard. Sen barcha şefaat yolg'iz Allohnikidir. Osmonlar va yerning mulki egaligi ham yolg'iz unikidir deb ayt. Haqiqatan ham Alloh yolg'iz o'zi borliqni yaratgan va undagi barcha narsalarni o'z tasarrufiga olgan. Shafaat esa shulardan biridir. Qur'oni Karim ta'kidlab aytadiki, hech kimning shafaat qilishga haqqi yo'q. Faqat kimga Allohning o'zi ijozat bersa, shu kishigina shafaat qila oladi. Bu haqida Yunus surasida shunday deydi. Va ma min shafi'in illa min ba'di iznihi. Uning iznisiz hech bir shafaatchi bo'lmas. Qur'oni Karimda bayon qilinishicha, payg'ambarlar Alloh xohlagan ba'zi bir kishilarni shafaat qila olar ekanlar. Qur'on mushriklarning shafaat qilishga suyanishlarini va bu e'tiqod noto'g'ri ekanligini bayon qilib, shunday deydi. Va ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum va la yanfa'uhum va yaquluna ha'ula'i shafa'una 'indalloh. Ular Allohni qo'yib, o'zlariga zarar ham manfaat ham yetkaza olmaydigan narsalarga ibodat qilurlar va ana o'shalar bizning Alloh huzuridagi shafoatchilarimizdir derlar. Qur'oni Karimdagi shafoat to'g'risida aytilgan bu oyatlar katta ahamiyatga ega bo'lib, shafoatni o'ziga dastak qilib olgan ba'zi bir dangasa osiylarning umidini pushtga chiqaradi. Shuningdek, taqvodorligini va boshqa fazilatlarini fesh qilib, men sizlarni shafoat qilaman deb kishilarni aldovchi ba'zi bir shaxslarni ham fosh qiladi. Islom shariatida Allohni yagona deb bilishga da'vat qilinadi. Allohning o'zini, uning sifatlarini yagona deb bilish va ibodatni, yolborishni, yordam so'rashni yagona Allohgagina qaratishni targ'ib etiladi. Shunda Allohdan boshqaga sig'inish, yolborishning zarurati qolmaydi. Bu esa o'z navbatida insonni aziz, irodasini kuchli qiladi. Hayotdagi turli qiyinchiliklarni mardonavor yengishiga yo'l ochib beradi va uni jamiyatning eng yaxshi a'zolaridan biriga aylantiradi.